Assalomu alaykum, Avtobozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun mana Toshkent Sergeli mashina bozoridan Lada, Vesta, SV Cross, Kalina, X-Ray, Niva Treva, Chevrolet Niva, shunga o'xshagan mashinalar syomka qildik. Syomkamiz juda ham ko'payib ketdi. 60 minutga yaqin bo'lib ketdi. O'shaning uchun 2 qism qilyapmiz. Agar bir qismga joylaydigan bo'lsak, 60 minuta video juda ham ko'payib ketadi. O'shaning uchun hali megabaytlar ko'payib, sizlarni ham ko'p vaqtingizni olmaslik maqsadida 2 qism qilib chiqaryapmiz. Bundan oldin birinchi qismini chiqardik. Bunisi mana ikkinchi qismi bo'ladi. Xohlasa videoda ko'rib baho beringlar. Toshkent Sergelidan bugun Lada'larni har xil syomka qildik. Deyarli hammasini syomka qildik. Mashinalar juda ham ko'p. O'shaning uchun videoda o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib fikr va mulohazalarni kommentariy yozib qolinglar. Qani Toshkentda narxlar arzonmi, qimmatmi? Buni oldin Andijondan, Namangan, Farg'ona, Qo'qondan chiqargandik, solishtirib ko'rasizlar. Qaysi bozor arzon ekan? Videolarimiz albatta sizlarga yoqayotgan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, sizlardan chiqmasa, inshaalloh xizmatdamiz. Agarda sizlarda ham mana shunaqangi sotiladigan Lada, Vesta, Lada X-Ray shunga o'xshagan mashinalar bo'ladigan bo'lsa, ekranga telefon raqamlarimizni yozib qoldiramiz. Bemalol qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'nazar, telefon qilib bog'lansangizlar, naqd pul berib, mashinalar bittada kelishilgan holatda sotib olish imkoniyati ham bor. Bemalol ekrandagi raqamlarga qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'nazar, telefon qilib bog'lanasizlar. Qani unda biz videolarimizni boshladik. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Navbatdagi ko'rsatayotgan mashinamiz ham Lada Vesta SV Cross 1.8 motorligida, rangi Phantom, o'sha tovlanib turadigan, salqinda boshqacha, quyoshda boshqacha tovlanadi. Buni yili necha aka? 19-yilgi Vesta. Obzorni orqasidan boshlab boraverdim. Gazi bormi? Gaz yo'q, benzinda ekanda. Probeg qancha bo'ldi? 109 ming yurgan mashina. Mana, yonidagi ko'rinishi 109 ming yurgan. Xo'p, 4 ta yangi balon qo'yib qo'yishgan. 109 ming yurgan 2019 1.8 motor robot korobka. Xo'p, mana salonlari, monitorlari. Aka, krasi qayerlarda mashina? Top toza. Kamchilik yo'q, motor xadoy, korobkada ishi yo'q. Nechta so'rayapsiz mashinaga? 9.5. 9.5 so'ralishi, kelishiladigan joy bor. Telefon raqami bering bog'lanish uchun. 90-lik. 925 0063 0063 o'zga telefon qilish orqali. Sir bo'lmasa bozor necha pul berdi aka? Yo'q, endi o'sha 8.5 qilsin. 8.5 ga bermayapsiz. Qo'shib so'rasa berasiz, xohlasa. Savdingizni bersan aka, charchamang. Xo'p, keyin ko'rsatayotgan mashinamiz ham Vesta SV Cross. Bu Phantom'da, bunisi Mokriy ekan. Ko'rsatsak bo'ladimi aka? Bu Mokriy a? Ikkalasi bir-biriga yaqin, lekin bu tovlanmaydi, bir xilda turadi, salqinda ham quyoshda ham bir xilda rangda turadi. Mana bu Phantom, Chameleon deb qo'yadi. Salqinda boshqacha, quyoshda boshqacha, lekin ko'rinishi bir xil. Ancha-muncha odam ajratish qiyin. Xo'p, bu yili necha aka buni? 2020-yil, 53 ming probegda. Mokri, bunga ham 4 ta yangi tracker balon taqib qo'yishibdi. Xo'p, pulti bormi? 20-yil ham robot ekan-da, 20dan nima chiqmaganmi? Variator chiqmaganmi? Xo'p, robot korobka 51 ming yurgan. Aka, korobkasidan motorida ishi yo'qmi? Rasxod xarajati yo'q-a, xudo xolasa. Muammo yo'q. Xo'p, mana orqalari. Kraska qayerlarida? Kraskasi. Kraska bormi, yo'qmi? Kraska toza. Xo'p, mana orqadan ko'rinishi. Hozir bu yoqlarini ko'rsatib qo'yamiz, 51 ming yurgan mashinani. Xo'p, mana orqalari. Benzinda ekan-da, aka? Rasxodda nechta qiladi, aka? 8.5-9 ta. Xo'p, narxini necha pul so'rayapsiz, yaqin qilib? 12.5 deyapmiz. Agar odam kelishsa, keling kelishamiz. 12.5 aytilishi. Telefon qilsa kelishtirib, savdolashadigan joyi bor. Bemalol. Bank farqi yo'q. Har qanday to'lov usuli bilan kelishib savdo qilaverasiz. Telefon nomer bering bog'lanish uchun. 97-706-85-13. Demak, 97 kodimdan 706-85-13. Savdingizni bersan aka. Qiziquvchilar, ishki bozorda aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lanasizlar. Meni hozir bu yoqqa borishdan oldin bu yerda bitta Vesta bor ekan. O'shani ko'rsatib qo'ymoqchiman. Orqada mana Jiguli'lar orasida turibdi. Xo'p, savdosi ham bo'lyapti buni 091 da. Vesta bu ham Chameleon ekan. 10-20 ekan. Aka, sizlardanmi bu? Ko'rsatsak bo'ladimi? Charchamayapsizlarmi? Xo'p, savdo qilyapsizlarmi? Bu sedan ekan, a? Variator 2020 1.6 Nissan variator. Android monitor qo'yishgan. Probeg qancha bo'ldi aka? Probegi qancha bo'ldi? 100 ming. 100 ming yurgan. Krasa qayerlarida? Bitta Krilo'da. Qolgan joy tozami? Toza. Bu ano Phantom ekan-a, tovlanadi-yo. Quyoshda ko'kimtir bo'lib turadi, salqinda qoramtir bo'ladi. Xullas, mokriga yaqin svet bo'ladi, tovlanib turadi bir necha svetda. Benzinda shunda. Benzin 92 deyman. Benzinda. Nechta rasxod qilyapti bu variator? 7 shahar, danli 4 ta. O, 4 ta desiz ishlamaydi-mi? Shunaqa.
o'zimiz salondan olib chiqib haydaganmiz, tekshirganmiz. Avtosalondan o'zi bir qo'l olib chiqqansiz. Mana shu paytgacha haydadingiz. Xo'p, mashinada hozir qanaqa kamchilik bormi yo'qmi, hech qanaqa xarajat yo'q holatdami hozir endi bu? Necha pul so'rayapsiz mashinaga? 10 dollarimiz kelishtiramiz. 10 ming dollar aytilishi. Telefon qilsa kelishtirib beriladigan joyi bor. Sunnatdagi o'tib beradi. Aha. Bu e'tibor bersanglar, Vesta sedanda o'zi. Ana Cross ham emas, SV ham emas. Bu yerda ko'rsatdi, undan emas. Bu boshqacha sedanadan. Motori Nissan motor, korobka variator. Bilamiz, 113 ta ot kuchi. Yaponский motor, yaponский korobka, rossiyский kuzov. Xo'p, 10 ming o'tib berasiz. Sir bo'lmasa bozor necha pul so'radi aka? Bermayotgansiz qanaqa bo'lyapti? Bozor 8.5 so'radi, berilmadi. 8.5 ga bermayapsiz. Qo'shib so'rasa berasiz. O'zimga necha pulga berib yuborasiz hozir? Tirs sanashga shu yerda. Endi sunnatiga 100 so'm, 200 so'm o'tiladigan edi. Undan pastiga lekin bera olmaymiz. Tushunarli. Xo'p. 5000 ga tushgan-ku. Endi siz olgan paytingizda ham avtosalonda 200 millionlar atrofida edi siz olgan paytingiz. 180, 200 million atrofida edi. Nu lekin hozir elga kelgan to'y, Captiva, Malibu'si ham, Cobalt Gentra'si ham, Lada'si ham hammasi tushgan hozir. O'zingiz bilasiz bozorda. Xo'p, nomer bering bog'lanishchi. 77 kod bilan 343 36 78 o'zingizdan to'liq ma'lumot olishadi. Toza deysiz-da kuzovini. Shuni ham krilosida qirilgan nima bunda? Ha, joy qirilgan, o'shani hisobiga kreska bo'lgan. Mana shu krilodan o'zida kapotga ham, eshikka ham o'tmagan. Yo'q. Bu yerda o'tmagan, mana bular ham hamma yo'q radnoy, faqat yuzaki qilgan. Savdolarni bersan aka. Tekshiraveradi. Charchamanglar, savdolar bersa. Xo'p, biz bu yoqda qolganlarni ko'rsatamiz. Bu yoqda bir nechta vestalar bor, yana videoda uzmagan holatda. Bugun to'g'risi Sergelida vestalar juda ham ko'p ekan do'stlar. Avval kelasdim, kam bo'lasiz, bitta yarimta bo'lasiz. No, lekin hozir juda ham ko'p, hozir har birini ko'rsatib o'tishlikka harakat qilamiz. O'shaning uchun ham bizni mehnatlaringizni munosib baholab qo'yish esinglardan chiqmasin, inshaalloh xizmatdamiz. Xo'p, narx-navolar lekin xolis fikrimni aytaman. Bilasizlar, o'zim ham mashina mashinadan olib to'taman. Bizga nisbatan sal qimmatroq ekan. Aka, sizlardanmi X-ray? Ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Ha, 2176 mi yurgan? Yangicha o'sha travelmi bu? Neva Travel deb qo'yadi, 4x4. Xo'p, gaz qo'ymadingizmi aka? Yo'q, yo'q. Benzinda. Bu motori nechchi obyom bo'ladi buni? 1.7. 1.7. Nechta rasud qilyapti aka hozir? 10 litr atrofida. Tozami kraskalari? Toza. 2176 mi yurgan, 14 ming kami bor, kelishilar deb yozib qo'yibdi. 4 eshikli mashina. Xo'p, bu yerda mana monitorchasi bor, kichkina bo'lsa ham, skorostlari ikkitadan. Rangi ham bir необычный svetda ekan, u qanaqa tomni GK2 bor bizda, o'shanga o'xshaydi, lekin u fioletiviga ham o'xshaydi. Bu qanaqa u GK2 mi yo'ni familionroq? Familion. Fioletiviga ham o'xshaydi. Monitor. Aha. Hamma zamonaviy funksiyalari bor. Elektronik. Bozor necha pul beryapti aka bunga? 14 yozib qo'yibsiz. Endi u savdolashlardan joyi bor. 13 bo'lsa beraman aka. 13 ularga berib yuborasiz. Nomeringizni bering. 91lik 101 00 20. 101 00 20. Ha, o'zidan to'liq ma'lumotni olishadi. Savdolarni bersin. Xo'p, bu 2176 yilgan edi. Xohlasanglar bu yerda oq bor ekan. Bu Chevrolet ekan-da. Bu Niva. Vas. Bunisi Chevrolet Niva. Xo'p, bunisi 19 ekan. Buni motori qanaqa bo'ladi aka? 1.7 Bu ham motor bir xil. Yurgani 87 mingmi o'shanda? 87 ming yurgan. Benzin holatda. Benzin toza. Xo'p, buni baloniga qarasanglar, bir boshqacha endi, bunisi boshqacha mana. E'tibor bersanglar, ko'proq mana adirli yana tog'liklar yurishga mo'ljallangan. Konditsioner bor. Konditsioner. Hamma ishlayaptimi? Xo'p. Buni kraskasi ham tozami aka? Toza. Qaranglar, tog'i toshda yuradigan mashinalar ham nimasini qaranglar. Mana bu narsa hamma mashinada ham yo'q lekin. Bizi Cobalt Gentra uchun o'xshagan mashinalarda, даже Vesta X-raylarda ham yo'q mana bu narsa. Dvaynoy himoya deydimi, chang, anov nimalar, loylar, suvlarni kirishini oldini olish, bu yoqda ham bo'ladi, mana bu yoqda ham. Ko'rishli mashina. Xo'p. Kamchilik yo'q deyapsiz aka bunda. Benzin holatda ekan. Prodolar singari, mana shunaqa ochiladi eshigi. Yo'llari. Xo'p. Aka, buni narxini nech pul deysiz endi? 12 ming oxirgi narxi. 12 ming oxirgi narxi. Bozor necha pul so'rayapti o'zi? Pul berdim birortasi? Beradi. Necha pulga bermayapsiz? 11 ming. 11 ga bermayapsiz. Telefon raqam bering.
99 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
Yo'da Vesta bor ekan. Aka savdo qilyapsizlarmi? Charchamayapsizmi? Ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Xo'p, yili nechi buni? 2019. 19 Vesta sedan. Chokko svetidan. Qanaqa 1.6 1.8 mi? 1.6 gazi, metan 4-chi pokoleniya. O'sha 37 mi o'zini yurganimi? Tekshirishib olib yuboradimi haloli? Halol. 37 yiliga nisbatan probegi kam ekan to'g'risi. Salon holatlari mexanika 1.6 mashina. Buni konteyner ishlab turibdi. Ham yo'q sozma aka. Kamchilik yo'q mashinada. Chexoli bor. Kraskasi qanaqa? Toza. Toza. Faqat almash. Almashga. Xo'p, gazi metan 90 tami bu nechtalik? 90 tali. 90 tali. Shunka bo'lganmi? Zavodskoy shunkasi bilan o'zini. Xo'p, nechmi so'rayapsiz mashinaga? 10.5 kelishli. 10.5 kelishladigan joyi bor. Hop. Bozor nechmi so'rayapti? 9.5 kelish. 9.5 ga bermadingizmi? Zo'r, zo'r pul beribdi lekin. Ana bering nomeringizni o'ziga bog'lanish uchun. 99li. 651. 651. 9111. 9111. O'ziga telefon qilib to'liq ma'lumot olishadi o'zidan. Savdingizni bersin. Hozir keyingilarni ko'rsatamiz bu yerda. O, oppog'i ham bor ekan. O'shani ham ko'rsatib qo'yaylik, Guliston aka. Keyingilarni bugun cho'ti juda ham ko'p Vestalar bor. Mana oq Vesta SV Cross. Hop. 1.8 ekan. Assalomu alaykum. Aka ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Keling 500 olib qo'yay. Hop, robot ekan bu. Qancha yurgansiz? 19 mi? 16. Yili. 19, 16 mi yurgansiz? Yiliga nisbatan вообще kammi probegi? Mana shu 19-yinchi yilgi Vesta SV Cross 16 ming probegda ekan. Gazi pokoleniy 4-chi pokoleniy metan gaz. 1.8 motori bo'ladi, robot korobka ekan. Xo'p, balonlari o'zini родной diska balonida. Kraskasi ham tozami aka? Aka kraska tozami? Top toza. Cho'ti probegi yiliga nisbatan kam ekan. Mana orqasidan ko'rinishi 2020 Sirdaryo bo'lamiz o'shanda. Xo'p, 90 tali gazi. Aka bu o'z haydagan mashinami? Egalaridan deymizmi? Yiliga nisbatan probeg kammi? Haydamasdi uncha. Nech pul so'rayapsiz bunga? 9 ham. 9.5 kami bor. Korrupsiyada muammo yo'qmi? Bozor nech pul so'rayapti? Moshina pochtasi nech pul berdi? 8.5. 8.5 bermasiz, qo'shsa berasiz. Nomeringizni ayting. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. 99li. 99li. 995. 995. 9115. 9115. Telefon qilish orsinmi? Hozirroq qo'ysa beraverasizmi? Yo'q, hozir emas, 9 bo'lsa beramiz. 9 ga qimmatda. Korrupsiyada muammo yo'q dedingiz. 16 ming yurdi endi. Endi 16 ming. O'zi olib chiqqan savdo salondan. Savdingizni bersin aka. Demak, narxlar, nomerlarni aytib o'tdik. Mashina kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, biz hozir syomkamizni uzmagan holatda kengilarni ko'rsatamiz. X-raylar bor ekan bu yerda. Narxini bilib qo'yaylik prostak. Xo'p, 2020 39 ming yurgan X-rayga nechmi so'rashyapti aka? Assalomu alaykum. Aka nechmi so'rayapsiz bunga? O'shani qilyapmiz aka? 10.5 ming, 10 mingga beraveramiz. 10 mingga beraverasiz. 2019 39 ming yurgan. Shunaqami? X-rayni o'zi robot korobka, 1.8 robot. 1.8. 1.8 bo'ladi. Korobkasida muammo yo'qmi aka? Yo'q, hech qanaqa. Konteyner ishlab turibdi. Mazza, issiq tashqarida issiq, ichkari salqin. Kraskasi tozami aka? Kraskasi bor aka. Xo'p, ko'rsatamiz kraskasini. Mana orqadan ko'rinishi. Qayerda aka? Kaputimiz. Alishgan, odam sotish kerak emas. Kaput almashgan. Olgan odam tekshirib oladi-yu. Ha, anaqa bagajni ham ko'rib alishgan dedi. Orqadan chiqib turib bo'lgan. Krilo'da. Narigi tarafdachi? Yo'q. Faqat bir tarafdami? Hamma joyi bir xil qaydalgan. O'zingizning mashinangiz? Ha, o'zimizning mashinamizda.
Arzonroq berib yuboring aka, unda ham bu qaray robot ekan, ham orqasida kraskalari bor ekan, almashgan detallari bor ekan. Nomeringiz mana shumi? 98likmi? 88 88lik. 88 kod bilan 324 77 70. 324 77 70. Benzinda ekan bu. Rasxodi nechta qilyapti 8 motorida? Rasxodi 7-8. 7-8 da. Bozor nechmi so'radi? Birortasi pul berdimi? Bozor so'radi 10.5 ga. Bermadi endi. Kanalizdan chiqsa berib yuboramiz azroq. Aka hozir pul so'rashmaydi. Haftadan beri turibdi mashina. Savdingizga beraveramiz. Savdingiz bersin aka, charchamang. Xohlasanglar bu yoqda xuddi mana shunday krossi bor ekan, rangi anu kofe svet deydimi, o'shunaqa. Avtobozor aka. Avtobozor. 2020-64 yilgan ekan bu mashina. Uyalar chiqarib turibdi, hali ruxsat olmadik, ko'rsatib beraveramiz. Assalomu alaykum. Aka, mashinangiz zo'r ekan, reklama qilib qo'yaylik, charchamayapsiz. Buni variator ekan 1.6. Yili 2020. Propan gazi bor. 64 ming yurgan. Nechta so'rayapsiz? 11.5 so'rayman, kelishamiz. 11.5 kami bor. Bozor nechta so'rayapti? Bozor talqimadi. So'ramadi bozora. Nomeringizni ayting. 95lik. 90lik. 060. 61 14. 61 14. Telefon qilib o'zingizdan to'liq ma'lumot olishadi. Savdingiz bersin aka. Xo'p, kraska toza ekan 67 ming yurgan, 64 ming yurgan. Propan gazi bor mashinada, mana ko'rib turganingizdek propan gaz. Kraskasi toza deyilyapti. Narxlarini, nomerlarini aytib o'tdi. Kimga qiziq bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lana olasiz. Hujjatda boshqa da muammo yo'q. Barter variantga kelishmaysizmi? Faqat naqdga. Savdingiz bersin. Xo'p, videoni uzmagan holatda keyingilarini ko'rsatamiz biz. Bu yoqda yana qanaqa mashinalar ko'rsatsak bo'ladi. Bu yoqda videoni uzmagan holatda qizilidan bor ekan. Akalar, qizil Vesta sizlardanmi? Qizil Vesta? Egasini ko'ramiz. Sedan ekan bu. Aka, Vesta sizlardanmi? Ko'rsatsak bo'ladimi? Yili nechchi? 19. Xo'p. Vesta sedan. Mana motori. O'n to'qqiz. 1.6 ekan aka bu. Salomlar, Android Monitor, mexanika korobka. Aka, probega kraskasi qanaqa buni? Toza 31 ming yurgan, 19. Sabz rang deb qo'yadi buni, mana orqadan ko'rinishi. Benzinda ekanda mashina. Oppa. Orqadan ko'rinishi. Sedan cross bu. Buni oldin sedan o'zini ko'rsatgandek bu o'sha Vesta sedan crossi. Aka, 1.6 mexanika ekan bu. Nechta so'rayapsiz narxini yaqin qilib? 11 ming aytilishi kelishadigan joy bor. Telefon nomer bering. Demak, labod yozilganini berib yuboramiz. Qiziquvchilar telefon qila olasizlar mana. Mana shu raqamlarga qaysi ulardan boshlaqa nazar telefon qila olasizlar. Savdolarni bersa. Narxlarini, nomerlarini aytib, bemalol telefon qilib bog'lana olasizlar. Agar Kalina minaman desanglar, bu yerda Kalina ham bor ekan. Unda gazi bor ekan, metan gazi. 3.5 ming kami bor, nomeri mana shu. Probeg 290 ming. Ishlab chiqarilgan yili. Kalinaning yili 2000. 8. Mana bu. 3.5 mingga Kalina. Barsi yumshoq balon qo'yilgan, mana shu ma'lumotlar hammasi yozilgan. Skrinshot qilib olasizlar, kirib payt aloqaga chiqa olasizlar. Bu yerda sariq sveti ham bor aka. Ko'rsataylik. Ilargus bor aka. 40% to'laysiz, xolasiz, 1 yilga xolasiz. Savdo bo'ladi, savdo bo'ladi. Sizlardanmi? Sizlardanmi bu? Sizlardanmi? Ko'rsatsak bo'ladimi, charchamayapsizmi? Yili necha? 19. 19. 56 ming yurgan. Lada Vesta. Tozami kraskasi? Toza, zavodskoy. Radnoy. Zavodskoy shunaqa sariq chiqqanidan. Xo'p, mana ma'lumotlar hammasi yozilgan shu yerda. Skrinshot qilib olib kunduzi aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. 19 bu 1.8 mi, 1.6 mi? 1.6 mexanika korobka. Vesta sedan. Yevro 5 standartlarga javob beradi. Zavodskoy shunkasimi, o'z qilganmiz adelni. Demak, zavodskoy shunkadan tashqari yana qilingan. Ikkita oldoyni elektron,
orqalari ruchnoy ekan. Bu mashina aytib o'tilgandek 1.6 mexanika registrator. Antizanoz bor. Ana qushda gavalyotda yuradi, ana knopkasi bor. Aha. Bilamiz, bilamiz. Undan o'zim ham ko'p foydalanganman. Qishda sirpanmaydi. Muzlamada ana aspalla nima deydi? Shisha oyna bo'lib qolgan paytda boshqa mashinalar sekin 20-30 yurgan paytda buni o'sha funksiyasini yoqib olib 60-70 harakatlansangiz bo'laveradi. Sirpanishini oldini oladi. Mana orqalari. Xo'p, aka buni gazi bormi yoki benzindanmi? Benzin. Benzindan. Nechta rasod qilyapti? Qarang. Trassada 5.5-6 bosadi. 5.5-6. Shaharda 6.5-7 bosadi. O'zim tekshirdim. Nech pul so'rayapsiz? 9.5. 9.5 so'ralishi kelishiladigan joyi bor. Bozor nech pul beryapti? Hozircha hammalar nomerlar yozibdi. Hozircha. Telefon raqamingizni qaysini beramiz? Mana. Demak, nomerlari mana shu 97lik 198-09-47, 97-lik 008 63-20. Tepadagi ushbu egasi mana. Savdolarni bersin. YouTube'ga, avtobozorga charchamanglar. Largus, Largus. Largus. Gazi bor ekan, propan aka 2020 122 ming yurgan. Ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Xo'p, 7 mestalimi rodnoy bu zavodskoy? Zavodskoy 7 tali. Mana salonlari 2020 122 ming probegda. Kraskalari qanaqa aka buni? Toza. Toza. Gazchi, propan ekan-a? Nechta taligidan qo'ygansiz? 50 tali. 50 talik. 48 ta o'sha zapaskani o'rniga tushadigandan-da. Kraskan toza deyapsiz. Narxi nech pul so'rayapti Larguska? 12 ming yana kelishadigan joyi bor. Telefon raqamini qaysini beramiz? 11 ga beramiz. O'sha rasmiy obyekt. Demak, mana shu laboyda nomerni berib yuboramiz. Mana nomerlari. Qiziquvchilar ishki bozori aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lanib berasizlar. Lada Largus bor ekan, qorasidan. Assalomu alaykum. Uzr gapinglar bo'ldi. Hoj aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Yili necha buni? 2020 4-chi pakalini metan gazlari bor ekan, konditsionerlar, abezlar ham yo'q joyda. Probeg qancha bo'ldi hoj aka buni? Hop, 130 ming yurgan mashina. 7 o'rinlimi zavodskoy? Zavodskoy 7 kishilik mashina. Salonlari mana. Hop. Hoppa. Mana salonlari. Hoj aka, buni texnik holati sozmi ham yo'q? Kamchilik yo'qmi? Krilodami? Mamba. Miatina deydimi, shunaqasi bor ekan mana shu yerda. Qo'ygan joyi toza deyilyapti. Xo'p, buni narxi nech pul endi? 12 ming aytilishi, kelishiladigan joyi bor. Nomeringiz qaysini beramiz? 99 626 84 54. Mana shunga telefon qila olasizlar. Bozor nech pul so'rayapti savdosi? Real savdo bo'lmadi bunaqa. Xo'p, bu qorasida xohlasanglar bu yerda oqidan bor aka bu. Lada Largus Cross ekan-a bu. Bunda ham metan gaz ko'rib turganlar konteyner ishlayaptimi? Abezlari bor. Xo'p, Largus Cross narigi qarang balarroq bo'ladi ancha. Xo'p, razmeri 2021 95 ming km haydalgan. Nomerlari mana shu 99 626 84 54. 7 kishilik zavodskoy. Kraska toza. O, rulida cruise control bo'ladi, multimedia sistema bo'ladi, magnitofonlari bluetoothli bo'ladi. Gazini aytib o'tdik, 4-chi paketini nakitga chekol qo'yilgan. Orqalari mana. Mana bu yoqdan ko'rinishi. Zapaskasi yuqorida, buni o'rniga o'sha gaz qo'yilgan ekan. Metani nechta tali hoj aka buni? 80 tali. 80 taliga. Nech pul so'rayapsiz bu 21 ga? Buni 15 ming. 15 ming kami. Kami bor. Hop. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. Shu bo'ynak. 626 84 54 99 kodi bilan 15 mingdan o't beriladigan kelishiladigan joy bor. Nimaga qimmat desanglar, avtosalonda ham ancha qimmat turadi bu. Yili ham yangi, kraska ham toza, e-cross versiyasi bu. Aloqaga chiqib olasizlar. Yo'lagi like'ni bosib olasizlar. Xizmatdamiz inshaalloh. Savdolarni bersin, charchamanglar.